Xabaringiz bor, bugungi kunda huquq-tartibot idoralari xodimlarining ko'pchiligi karantin tadbirlariga, ko'cha-ko'ylarda aholi karantin qoidalarini buzmasligini ta'minlashga jalb etilgan. Bundan esa ayrim nopok kimsalar foydalanib qolishga urinishmoqda. Shunga qaramay, jinoyatlar o'z vaqtida fosh etilib, ularning oldi olinmoqda. Poytaxtimizda travmatik qurol, ya'ni pistoletni 200 AQSh dollardan ziyodroq bo'lgan mablag'ga boshqa bir fuqaroga sotmoqchi bo'lgan shaxs qo'lga olindi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi va huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbir davomida poytaxtimizning Uchtepa tumanida yashovchi 1984-yilda tug'ilgan Sardor ismli shaxs travmatik pistoletni 200 AQSh dollari va 200 ming so'mga noqonuniy ravishda sotmoqchi bo'lgani aniqlandi. Joriy yilning 9-aprel kuni Telegram ijtimoiy tarmog'ida fuqarolar tomonidan pnevmatik qurol de noqonuniy tartibda sotish holati aniqlanib, fuqaro bilan aloqaga kirishilganda tadbir uyushtirildi. Shuningdek, Sardor ismli shaxsning uyida olib borilgan o'rganish ishlari davomida 3 dona Turkiya davlatida ishlab chiqarilgan Ecol S66 nomli pistoletlar borligi aniqlandi. Bundan tashqari, Rossiya davlatida ishlab chiqarilgan 4 dona ov miltiqlari ham saqlanayotganligi aniqlandi. Ma'lumot berilishicha, ov miltiqlariga O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi tomonidan maxsus ruxsatnoma berilgan. Holat yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirilib, hozir sud ballistik ekspertiza tayinlangan. Ekspertiza xulosasiga asosan fuqaroga holat yuzasidan shu qonunda ko'rsatilgan tartibda javobgarlik masalasi ko'rib chiqiladi. Bu kabi tadbirlar muntazam ravishda olib borilmoqda.